Assalomu alaykum do'stlar, hammaga charchamayapsizlarmi? Xo'p, mendan ko'pchilik Amerikaga Meksika orqali qanaqa borsa bo'ladi deb so'rashadi. Nima tavsiya berasiz, nima maslahat berasiz dedi. Men qisqa qilib aytadigan bo'lsam, Meksika orqali kelmasinglarni maslahat berardim. Nimagaki? Xullas 3 ta 4 ta sabablarni aytaman. Qaror qabul qilish va bilan o'zingizlarni ixtiyoringizda qoladigan narsa. Xo'p, agar Meksika orqali oilaviy keladigan bo'lsanglar, Amerikaga o'sha bo'ldi, hech qanaqasiga iloji yo'q. Amerikaga borishim kerak, oilam bilan, bola-chaqam bilan boraman, o'sha shu qarorga keldim degan bo'lsanglar, unda kelinglar. Agar xotin bola-chaqanglar yosh bo'lib, O'zbekistonga tashab, Amerikaga kelmoqchi bo'lsanglar, kelmanglar. Agar uylanmagan bo'lsanglar, hali 19-20 yosh bo'lsanglar, unda Amerikaga kelinglar. Xo'p, birinchisi, agar polni oilaviy kelaman deydigan bo'lsanglar, nima uchun kelinglar deyotganim. Meksika orqali kelganlarning ko'pi yashirish sir emas, siyosiy boshpana so'rashadi. Bir taxminan 1-5-7 yil ichida O'zbekistonga bora olmaydi. O'zbekistonga bora olmaydi, hech qanaqasiga oilasini chaqiraman deguncha ancha vaqt o'tib ketadi. O'shaning uchun. Ikkinchisi, agar bolalaringiz, oilangiz, ayolingiz yosh bo'lsa, bolalaringiz yosh bo'lsa, tashlab kelmanglar deganim. Boy aytganimdek, dokument qilmaguningizcha O'zbekistonga bora olmaysizlar. O'shaning uchun farzandingizlarni, oilangizni tashlab kelmanglar, chunki mana men o'zim Amerikada 10 yildan yashab turib bilaman, hech qaysi mol dunyo farzandingizni tashlab kelishingiz, oilangizni, ahli-oilangizni tashlab kelish uchun arziydigan emas. Ya'ni shuncha pul topsangiz ham, boshqa qilsangiz ham, bularni tashlab kelishga arzimaydi. Endi uylanmagan bo'lsanglar deganim, uylanmagan bo'lsanglar kelsanglar, Meksika orqali kelajagingizni shu yerda qurarsizlar, balkin boshqa qilarsizlar. Hayotingizda davom etib ketishi mumkin. Men nechta odamni bilaman, 10 yil, 15 yildan ortiq yashagan odamlarni farzand, masalan, aytaylik 13-14 yoshda bo'lib O'zbekistondan olib kelsanglar, 13-14 yoshdan keyin keyinchalik hayotida yaxshi bo'lib ketishi mumkin. Agar farzandingizlar 4 yoshdan keyin yoki 8 yoshga, 4 yoshdan 8 yosh orasida bo'lsa, uch Amerikaga olib kelmagan yaxshi. Nimaga? Farzandni tarbiyasi bo'lmaydi. Men bu narsani juda ko'p joyda gapirganman. Bir xil aytadiki, o'zingga bog'liq, undog'ini bundog'ini, Angliyada yashaydigan tanishlarim, Yevropada yashaydigan tanishlarim. Men ham aytishadiki, farzand tarbiyasiga to'g'ri kelmaydi bu Amerika yoki Yevropa. Uzr gaplarim bo'lib qoldi. Ya'ni farzand tarbiyasiga bu narsa to'g'ri kelmaydi deganim, bir akamiz aytib bergandilar-da, Amerikaga endi kelganlarida oldiga 3 ta stakan qo'ygan ekanda, birinchisi bo'sh stakan bo'lgan ekan, ikkinchisi yarim to'lagan, uchinchisi to'la bo'lganda, keyin akamizga aytishgan, bu birinchi to'la stakan, bu sansan, ikkinchi yarim to'lgan stakan bu farzanding, uni biz to'ldiramiz, uchinchi bo'sh stakan bu farzandingni farzandi, biz uni to'laligicha biz to'ldiramiz deganda. To'g'ri, hozir o'zbeklar jamiyati Amerikada katta bo'yapti, kengayapti, lekin Amerika shunaqa davlatki, pul topish orqasidan quvib yuraverasiz. Agar pul topmayman, farzandimni tarbiyasi bilan shug'ullanaman deydigan bo'lsangiz, faqat kuningiz o'tadi, bir orttirib, bir narsalar qilmaysiz. Agar o'qisangiz, yaxshi programmist bo'lsangiz, yaxshi bir qanaqadir finansiy sohadami, bir boshqa sohalardami, onlayn marketinglardami ishlasangiz, unda hayotingizni davom ettirib ketishingiz mumkin. Lekin abi internetda tarqalayotgan traktorlarning gapiga kirib, yoki bir qanaqadir Amerikada menimcha pul topilayotgan ekan degan gaplarga kirib turib, kiyib olib turib, sirasi oyiga 20 ming topar ekanman yo 30 ming topar ekanman, o'shani topsam 30 ming qarzimdan bir oyda qutulib ketaman degan xom xayollarni qilmanglar. Chunki birinchi 6 oyda dokument olganingizgacha hech qanday ishlamaysizlar. Ya'ni ishlasanglar ham bo'ladi, naqdga ishlaysizlar, arzimagan pullarga ishlaysizlar. Endi ikkinchi masala, dokumentni olganingizdan keyin ham sizlar sirasi trakka chiqib ketib turib 20 ming dollar yo 30 ming dollar topa olmaysizlar. Bu ikkinchi masala. Uchinchi masala, eng og'riqli nuqtasi, agar trakka chiqib ishlaydigan bo'lsangiz, boshqa qiladigan bo'lsangiz, o'sha boyagi oila masalasi. Juda ko'pchilik oilalar, Alloh saqlasin, oilalarga putur yetyapti. Endi hozir bu yerda misol uchun detalni aytib o'tirish shart emas. Oilasini tashlab 2 haftalab yuradi, 3 haftalab yuradi, bu yerda farzand tarbiyasi qolib ketgan, ahli ayoli qolib ketgan, mana shunaqa muammolar kelib-kelib chiqadi. Nima uchun keldim Amerikaga deb o'ylayotganlar ham bor. Agar yaqin tanishingiz kelgan bo'lsa, aytsa, bir dildan suhbatlashingda, dildan suhbatlashib o'zi nima deysan, realni gapirgan, borsam bo'ladimi, yo'qmi deb ayting, realni haqiqatni aytadi. Ungacha kepti, qiynalib yuribdi ekan, mani qo'ni qo'shni oldida, qarindosh urug'i oldida obro'sini to'kmaslik uchun har xil gaplarni gapirishi mumkin. Zo'r Amerikada undog'ida bundog'ida hech kim yomon tarafini ko'rsatmaydi, faqat yaxshi tarafini ko'rsatadi. Endi Meksika orqali kelganingizdan keyin
Meksika orqali kelganingizdan keyin boya aytganimda birinchi 6 oygacha dokument qila olmasangiz, o'sha qarzingizni ham hisob-kitobini olib qilishingiz kerak. И ikkinchisi oilangizni agar tashlab keladigan bo'lsangiz, har qanaqa pul topadigan bo'lsangiz ham, boshqa qiladigan bo'lsangiz ham 3-4 yil oilangizni ko'rmaysiz. O'shanga tayyor bo'lib keladigan bo'lsangiz, unda o'zingiz ixtiyor o'zingizda. Men nima maslahat bergan bo'lardim? Green card'da o'ylanglar, green card orqali kelsangiz, ular agar boya aytganimdek farzandlaringiz 14 yoshdan tepib, 16 yoshdan tepib o'zini tanib olgan, o'z ishi shu joyda bo'ladigan bo'lsa, kelib, to'g'ri o'qishlarda o'qitib, kollejlarda, universitetlarda o'qitib, hayotingizni davom ettirib ketsangiz bo'ladi. Lekin farzandingiz yosh bo'ladigan bo'lsa, mayli olib kelib, 1-2 yil yashatib, yana O'zbekistonga olib borib, maslahat qilib turib, O'zbekiston bilan aloqalarni ushlab turishingiz kerakki, farzandlaringiz O'zbekcha tarbiyadan chiqib ketmasin. Juda ko'pchilik oilalar farzand tarbiyasi bilan bo'layotgan muammoda qiynalishyapti. Boshida bilinmaydi. Voy, Amerika zo'r ekan, farzandim yaxshi o'qiyapti, ingliz tilini o'rganyapti deb. Xo'p, ingliz tilini o'rgandi degan nima sizga nima qilib beradi? Masalan, ko'pchi amerikanlar ham Amerikaning o'zida yashab turib ham ishsizlari bor, uysizlari bor, homlesslar. Lekin u ingliz tilini o'rgandi degani hayoti zo'r bo'lib ketdi degani emas-ku, to'g'rimi? Shu narsani to'g'ri tushunib olib, agar sizga kelajak nimaga kerak? Pul topish nimaga kerak? Yaxshi farzand tarbiya qilish uchunmi? Yoki farzandingizga yaxshi sharoit qilib berish uchunmi? Yoki shunchaki orzu havas uchunmi? O'sha narsani aniq maqsadingizni planlashtirib olganingizdan keyin bir qarorga kelingda, o'zi pul topishimdan maqsad nima? Farzandimni kelajagi uchunmi yoki o'zimni xohiy havasim uchunmi degan qarorga kelib olganingizdan keyin, o'sha qarordan keyin nima deydi, yechimni o'zi xulosani o'zingiz qilganingiz yaxshiroq. Lekin ungacha Meksika orqali kelishni hech kimga maslahat bermayman. Kelsangiz green card bilan Amerikaga keling, ishlang, sharoitingizni qiling. Lekin Meksika orqali kelishni maslahat bermayman. Meksika orqali kelganlarga davlat tarafidan sug'urta ham berilmaydi. Bu qanaqadir siyosiy o'yinlar, afiyat green card bermaslik uchun Meksika orqali chegarani ochib qo'ygan, chunki Meksika orqali kelganlar o'zini kunini o'zi ko'radi. Green card orqali kelganlarga nisbatan xarajati kamroq bo'lar ekan degan gap-so'zlar ham bor. Unisi menga qorong'u, u haqida bir qanaqadir ma'lumotim yo'q. Salomat bo'lasizlar, video yoqqan bo'lsa ulashib like bosib qo'yasizlar.